<imdallahu> wa salatu hamdulillahaaam al ala rasulilloh vaa anva wa folbinlik masalasi juda ko'p marotaba oxirgi paytlarda ta'kidlab ta'kidlab takror takror zikr qilib o'tilyapti ulamolarimiz tarafidan folbinlikning haromligi folbinga borishning gunohi kabiraligi agar folbinga borib qolsa inson uh, hukmi kofirlikka ham kirib qolishligi masalasini ham bot bot takrorlanyapti ustozimiz shayx muhammad sodiq muhammad yusuf rahmatulloh ali folbinlik va shunga o'xshagan azayixonlik haqida alohida bitta risola kitob ham yozganlar bularning barchasi umumiy ma'noda bu illatni jamiyatda naqadar insonlarga ko'p zarar yetkaza boshlaganini e, natijasida aytilgan chiqarilgan kitoblar bo'ldi bugungi kunda folbinlik masalasi judayham keng tarqalib ketganligidan sodda o'zi musulmon bo'lsa ham islomi haqida ma'lumoti bo'lmagan ba'zi bir musulmonlik ko'rinishidagi kishilar folbinlarga ko'p ketib qolib ularning tushunchasi ularning e, demak ko'rsatgan e, ko'rsatmasi asosida o'zlarini hayotlarini tartibga solayotganlari juda yam katta bir e, fojia e bu haqiqatda alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda folbinlik g'ayb masalasini alohida o'zi bayon qilgan g'aybni davo qilish kufr ekanligini olloh ochiq aytgan qur'oni karimda aytadiki minash shaytonir rojim. ya'lamu man fis samawati val ardil illa Alloh va ma yash'uruna Alloh taolo marhamat qilgan bu naml surasida ayting ey muhammad osmonlar va yerdagilarning barchasi g'aybni bilmaydi faqatgina alloh taoloni o'zi biladi va ular qachon qayta tirilishlarini ham bilmaydilar deb alloh taolo bayon qilgan g'ayb ilmi ertaga nima bo'ladi kecha nima bo'lib o'tgan hech kim ko'rmagan narsasi haqida xabar berishlikni nomini g'ayb ilmi deyiladi shu g'ayb ilmini biluvchi zot faqatgina olloh va jallani o'zi ekanligiga mana shu oyat dalil bo'ladi demak shu oyatning ziddiy ravishda işte, kimdir man g'aybni bilaman deb davo qilsa demak u inson alloh subhanahu va taologa kufr keltirgan bo'ladi folbinlarni deyarli hammasi kofir bo'ladi kim shu kofirning oldiga borib undan maslahat so'rasa o'zini hojatini ravo qilishlikni iltimos qilsa olloh asrasin hukmiy kufrga kirib qolishi mumkin bu borada imom abu jafar tahoviy ahli sunna val jamoaning eng e, katta aqida ulamosi o'zlari e, imom tahoviy rahmatulloh alay hozirgacha ahli sunna val jamoaning aqidasi bo'yicha matnni aqidai tahoviyni muallifi tuzgan kishi bo'ladilar o'sha kishi aqidai tahoviyda aytadilarki kahinan ولا ولا يدعي من يدعي شيئا يخالف الكتاب biz hargis tasdiq qilmaymiz aqidamiz shunaqa bo'lishi kerak musulmonlarni aqidasi shu biz hargis tasdiq qilmaymiz kohinni arrof g'aybni bilaman degan davogar folbinni va yana qur'on va sunnatga zid bo'lgan bu ummatning ijmosiga teskari bo'lgan narsalarni men bilaman qur'onda ma'lum bo'lmagan narsani men bilaman sunnat olmagan narsani men aytaman bu ummatning ijmosi gapirmagan gapni men gapiraman deb davo qiluvchilarni ham biz hargis tasdiq qilmaymiz deb ochiqchasiga aytib qo'yilgan bizning aqidamizni matnida demak bundan ma'lum bo'ladiki ki, kim folbinga ishonsa yoki folbinlik qilsa olloh asrasin kufurga kirib qoladi kufrga kirib qolsa uning iymoni va uning o'rtada nikohi va nikohining natijasi juda katta futur yetadi halal yetadi bu borada oysha onamizdan rivoyat qilingan bir hadisni aytib o'tishimiz kerak oysha onamiz aytadilarki kim o'zini ertaga nima bo'lishidan xabar bera olaman deb o'ylasa man ertaga nima bo'lishini bilaman man bilganim ertaga nima bo'lishidan xabarim bo'ladi mana desa u olloh asrasin deydilar oysha onamiz olloh aza vajallaga t alloh taologa nisbatan katta tuhmat qilibdi iftiro qilibdi yolg'on gapiribdi deb aytganlar oysha onamiz buni imom buxoriy va imom muslimlar rivoyat qilgan yana bir boshqa hadisda payg'ambar alayhissallotu vassalom abu xurarra roziyallohu anhuning hadislari bor u hadisda rasululloh alayhisalotu vassalom aytadilarki man ata arrof kim folbinga yoki kohinga azayimxonga yoki folbinga borsa fasaddaqahu bima yaqulu folbin yoki azayimxonning aytadigan gapini tasdiq qilsa bima unzila ala muhammad dar haqiqat u muhammad alayhissalomga nozil qilingan narsaga kofir bo'pti kufr keltiribdi deganlar bu hadisni imom termiziy rivoyat qilganlar demak bundan ma'lum bo'ladiki folbinga borish kufr folbinlik qilishlik eng katta kufr folbinga borib uning aytganini tasdiqlash bu ikkinchi kufr bo'ladi alloh subhana va taolo xalqimizni bunday yolg'onlardan o'zi asrasin endi folbin nima folbin jin bilan ahdlashadi jin bilan bog'lashadi jinga xizmat qiladi jinning go'yoki bir xizmatkori quli hisoblanadi jinlar g'ayb olamidan ba'zi bir narsalarni mingta yolg'onlar atrofiga to'qilgan ba'zi bir narsalarni folbinga yetkazadi to'qqiz yuz to'qson to'qqizta yolg'on bilan ichida bittasi tasodifan to'g'ri kelib qoladigan xabarni olib kelsa to'g'ri kelib qolgani tufayli keyin folbin odamlarga gapiradi odamlar to'qqiz yuz to'qson to'qqizta folbinning yolg'onini ko'rmaydi bitta gapi to'g'ri kelib qolsa shu to'g'risi mana falonchiga falon degan ekan to'g'ri kelib qolibdi deb o'sha to'g'risini tasdiqlayveradi olloh asrasin demak musulmonlar hushyor bo'lishimiz kerak musulmon ummati folbinlarga ishonishni boshlaganda ular mag'lubiyatga uchragan qachonki folbinlar ularning hayotini to'g'ri yo'lga ya'ni hayotini to'g'ri yo'ldan chiqara boshlaganda bu ummat xor bo'lgan shuning uchun aziz va muhtaram mo'min musulmonlar folbinlar azaimxonlar g'aybni davo qiladiganlar ertada nima bo'lishini man bilaman deganlar bularning barchasi olloh asrasin kofirlar u kofirlarni oldiga borib iymoningizga futur yetkazib qo'ymang alloh subhanava taolo barchamizni aqidamizni o'zi hifzi himoyasida saqlasin kufrga folbinlarga borishdan barchamizni alloh taolo doimo o'zi himoya qilsin assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh